Assalomu alaykum, Uzmaster kanalining hurmatli obunachilari, YouTube kuzatuvchilari va kanalimizning mehmonlari, aka-ukalar. Semental sigir qovolaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Anvar akamizni xonadonida haqiqiy mana chempion novot rangidan, qizilidan, oqidan har xildan kelgan mana 3 bosh tavsiya qilib qolaman. Pullarni chiroyli qilib beraman deya Xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Bugungi sanamiz 30-sentabr haftaning dushanba kuni. Anvar aka Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Ishni boshladingizmi? Xolangiz yaxshimi? Boshladik. Qanaqa ishladingiz? Alhamdulillah, shukr. Yomon bo'ldi. Yomonlari kelibdi-ku, aka. Dahshatlari keldi. Sigir qolsa ham, Xudo xolasa. O'zim tarbiya qilib, o'zim sigir qilaman degan narsa keldi. Chempionlardanmi? Baqvatlardan kelibdi mana aka. 2-uchalasi ham nishtak. Oq so'skalar. Oq so'skalar. Aka, bular sigir bo'lsa ham juda chiroyli sigir bo'ladi Xudo xolasa. Aka, tavsiya qilib qolamiz. Shoshilmasalaring bo'lmaydi. Yurgizib ko'rsatib beramiz aka endi obunachilarga. Xudo xolasiz, yurgizib beramiz. Bitta har doimgidek aka sizda dastaka bo'ladi, pullari yengil bo'ladi. Pullari yengil. Aloqaga chiqinglar akalar. Hozirgi kunda akalar, mana shunaqangi bunachilar olib tashab qo'ygan odam yutyapti, gapni ochig'i. Tashab qo'yasiz. Degandan anaqa tushyapti-da bu. Tashab qo'yasiz, silyos kepak deb kuzak bahorga qochadigan bo'lsa kerak aka. Bahorga qochadi. Bahorga qo'yib qo'ysangiz, o'sha Xudo xolasa sezonga to'g'ri beradi. 35 milliondan vanglasi to'g'risi. Kecha mana nuqtaga tushdi. Amallab o'rgatdik mana yurishlarni. Xudo xolasa, yaxshi niyat qilib olaverasizlar akalar. Nuqtaga endi tushibdi jonivor. Yurgiz kelmaydi. Ha? Sana akalar. Aylantiringchi. Charchog'i bormi deymi mendan keyin? Charchog'i bor. Endi nuqtada vabshi yurmayapti. Mana boshlarni ham tushiryapti. Bo'laverar aka. Xudo xolasa urgan ketadi. Egasini uyida Xudo xolasa moslashib ketadi. Nech puldan qilib beramiz aka bularni? Ho'p, bunichi uchchalasini bir joyda 40 million kami bor. Uchchalasi bir joyda. Uchchalasi bir joyda. Qani uni ham yurgizingchi, bularni ham belab qo'ying. 7 oylik, anonsi mombilar 8 oylik. Aha. Mombilar anqalar. Keng, zo'r sigir bo'ladi. Mollar uzun-uzun mollar ekan. Mana gazi uzun sementallar bo'ladi, baquvvat. Aka 40 millionsa 38 millionga bering deb so'rab turadiganlar bo'ladi aka bular. Xudo xolasi inshaalloh. Ye, mehmonlar ekanda. Mana buni qarang, uzunligini tumshug'idan dumbagacha ham uzun. Yosh bo'lishiga qaramay, quloqlariga e'tibor qiling, quloqlariga haqiqiy shapaloqlar. Nishtagidan, ey. Mana mol uzun. Gap bo'lishi mumkin emas. Ke, yo'q. Adena ikkalasiga nechi pul so'rayapsiz mana shu ikki? Xo'p, ikkitasiga 27 kami bor. Nechi puldan aylanadi? 13.5dan. 13.5dan bo'ladimi? Mana. Anani o'zigacha. Bunga 10 to'g'ri rozimas kami bor. Kelishtiramiz-a narxini? Kelishtiramiz. 13 dan qilib qo'yaylik aka. Telefon qilaversin, kelishamiz. 13 dan kami ham bo'lsin, dastakka qayergacha qilib berasiz? Buyog'i Samarqand, buyog'i Vodiyga shon. Shu narxlar ichida. Shu narx ichida. Gap yo'q. Akalar, yeb ichsini, sog'lig'ini sizlarga video qilib tashlab beraman. Yeb ichsiga vobshim garantiya. Bo'ldi. Uchinchisi akalar. Bo'ylari qancha chiqib qoladi taxminan? Ho'p, ma'munisi 1.20. Aha. Ma'munisi 1.15. 1.15. Ma'munisi 1.18. Bo'ldi. Orqasidan o'chlangan. Ma'muni sotmaysizmi aka? Nima bu? Xunajinchi ekan-a? Xunajim ya, gibrid. Mana uchinchisi ekan-a. O'ziga nech puldingiz? 14. 14. Narxlari bundoq qaraganda yaxshi. Narxlari yaxshi, zo'r. Prosta savdo qolsalang bo'ldi. Menga qarating aka, mana beshasi. Mana. Mol qarang. O'ta yayiq. Krasavisi bo'ladi, Xudo xolasa. Bichimi ham yaxshi. Telefon qilaverasizlar, akalar, bemalol. Xudo xolasa bizni Telegram kanal bor akalar, u yerda obuna bo'lib qo'ysalaring, dehqon akalarimizni reklamasi mutlaqo tekinga qo'yilyapti. O'tib obuna bo'lsalaring bo'ldi, videoni Telegramdan tashlab bersangiz, sizlarni videolaring tekinga Instagram va Telegram kanalimizda tekinga qo'yib beramiz. O'zaro savdo qilishlaring mumkin akalar. Masalan, dehqondan dehqonga o'tib ketaveradi mol. To'g'rimi aytmadingiz? To'g'ri. Qiziqqan kanalimizga tavsiya qilib qo'yamiz. Telegram kanalimiz Uzmaster chorva katta harflarni. Oxirida 2 ta shunaqa qilib yozsang chiqib keladi. Narxlari zo'r, Xudo xolasa. Mollarni beli ham baquvvat. Hamma yog'i keng.
Mollaringiz gap yo'q aka. Ha, boqqan odam xudo qilsa. Uchalasini olib qo'yib aka, mana buni zagunga qo'yib qo'yib, kepak bilan silyosda aralashtirib berib qo'ysa. Yengil ovqat bilan shirin bilan. Yeb yotadi, yo'q bilan. Qachon boqsa, shundoq qochirib olsa, YouTube bog'ozlari 35 million 40 million. Shunaqa bo'lyapti aka, narxi arzon bo'lmasin metal. Xudo xolasa telefon qilaverasizlar aka. Buni ajinchamiz nech pul qilib berasiz aka? Hop, buniji ish qovasi aka. Kush qaytarib. 7.5 osmon kam. Kush qaytarib turibdi aka, lan o'g'ling. 7.5 millionga. Qashin ish qovoschilikka bitta ko'raylik aka. Yetdi-ha, olib chiqing buni. Egasi kutyapti buni. Qachondan beri? 7.5 million puli bor odam tirs olar, kami ham bor. 7 millionga berib olish ham mumkin. Ana mana aka. Ana mana aka, mashinani sotasiz xo xolasi. Birinchi cho'p mashinani sotilib ketdi, qarab turing. Xudo xolasi. Chuli yangilardan-da akini 7.5 ga gibring. Ko'ringlarchi. Juda shu holda. Sachrab turibdi mana, ko'ryapsizmi? Olinglar, maza qilinglar. Sigir qo'ysalaringiz, bular ham 30 milliondan kam bo'lmaydi, xudo xolasa. Mana buni ko'r. Gibrid naslli sigirda endi chachmalardan. Chachma. Chachma, lekin zo'r. 7.5 mi aka? 7.5 ozmoz kami bor. Umringizdan baraka toping. Ayni qiblat bilan turing, ostini ko'rsatdi. Tepormaymiz. Yo'q, yo'q. Mana ustalar. Ekkan, yo'y, akalar. 7.5 ga oluvchilar bormi? Puli yengilidan. Bo'yi 1.7. 1.7 bo'yi. Yedi ichsi vobshim xora. Ha? O'zi ko'rinib turibdi bu. Somon ham yedi, nima bersin yedi. Nishtagi aka? Mol vashi shu. Ongana 7.5 ga sigir qolinglar. E bu 7.5 yana kami bor. To'g'ri. 7.5 ga dastaka Samarqandgacha qilib beramizmi? Yo'q, 7.5 ichida Samarqandga. Aka, vodiyga qilib beraman. Samarqandga ham qilib berasiz. Yo'q, Samarqandga qilib. 7.5 ga aka, men ulardan bittasi ot qo'shib jo'natib yuborasiz. Qo'shilib bo'lib qolsa qilib berishim mumkin. 7.5 ga. Bu qo'l mol qo'shilsa qilib berishim mumkin. Akalar kelaverasizlar. Bo'yi 1.7. Qolganlarini o'lchab tashlab berasizlar video qilib. Uyingizdagi mollarga o'lchab olishlaringiz mumkin taxminan. Onlayn savdo qiluvchilarga tavsiya qilamiz. Zakalat tushsa mol yetib boradi. Albatta. Xudo xolasa. Kelaverasizlar, kela. Avvalam bor kelib ko'rib oling. Mabodo kelmasangiz, musofirdan turib olsangiz ham bo'laveradi. Uyi teyi joyi mana. To'g'rimi aka? Yuz tuzishlari ana. Anvar akamiz nima deydi? Xopaxlar xudo xolasa. Sizlarga tavsiya qilaveramiz. Kelaverasizlar. Mollar yaxshi, turishlari zo'r. Aka savdoingizni bersin. Alloh barakasini. Kelaverasizlar, xudo xolasa.